Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, ko'rayotganingiz siz tarixni bilasizmi ko'rsatuvi. Bu ko'rsatuvimizning ishtirokchilari tarixga qiziqqan barcha yurtdoshlarimiz, ya'ni siz ham. Biz hozir poytaxtimizning so'lim joylaridan biridamiz va bu yerdagi yurtdoshlarimizning bilim va qiziqishlarini siz bilan birgalikda sinovdan o'tkazamiz. Siz tarixni bilasizmi? Qani ketdik. Amur Temurning onasi kim? Amur Temurning onasi Takina xotin. Ayda shekilli. Turkan xotin emasmi? Men tarixni uncha bilmayman. Yo, to'g'ri javob berdingiz. Takina xotin. Ana. Takina. Turkan xotin. Variant beraman mayli. Takina xotin, Turkan xotin. Turkan xotin. Turkan xotin. Keling, yaqinroq keling o'zingiz. Yetarli. Takina Mahbegim bo'lgan. Shunaqa tepdi xullas. Turkan xotin emasmi? Yaxshi, siz bitta xulosaga keling. Men javobim Turkan. Takina xotin. Turkan xotin emasmi? Yo'q, menimcha Takina xotin. Takina xotin. Takina xotin. Turkan xotin emas. İkinci nom Takina xotin shunday bo'ladi. Turkan xotin, Takina xotin. Turkan xotin bilan Takina xotin bir kishining nomi o'shanda. Shunday edi, adashmasam. Amir Temurning onasi. Variant beraman, bilmay qolgan joyingizda. Takina xotin, Turkan xotin. Takina xotin. Turkan xotin emasmi? Yo'q. Turkan xotindir balki. Takina xotin. Qurnigor xonim emasmi? Qurnigor xonim, variant beraman. Qurnigor xonim, Nodira begim, Takina xotin, Turkan xotin. Qurnigor xonim. Qurnigor xonim. Bu ma'lumotni qayerdan oldingiz? Takina xotin bo'lish ham mumkin. Qurnigor xonim kim o'zi? Yo, Takina xotin. Turkan xotindir balki. Qurnigor xonim ha? Xo'p, keyingi savolga o'taman. Amir Temurdan. Bilmay qolsangiz, variant so'rashingiz mumkin. Variant bering. Takina xotin, Turkan xotin, Nodira begim, VC. Takina xotin. Turkan xotin emasmi? Turkan xotin. Turkan xotinmi, Takina xotinmi? Turkan xotin. Turkanmi, Takinami? Turkan. Xotin. Takina xotindir balkim. Turkan xotin. Fikrda qolasizmi? Voy, hozir kamerangiz qarshisida endi. Miya tormozlanadi. Xo'p, men variant berib ko'raman sizga. Amir Temurning onasi Takina xotin, Turkan xotin, Nodira begim. Turkan xotin. Turkan xotinmi, Nodira begimmi, Takina xotinmi? Yo'q, o'zi Turkan xotin. Aniq Turkan xotin. Nodira begim o'zi alohida Qo'qon ijodi ilmasi. Takina xotin sal veganroq turibdi. Takina xotin Amir Temurga begona tuyulyapti. Yo'q, meni eslolmayapman ancha. Keyingi savolga o'taman. Amir Temur. Bilmadim. Bilmagan joylaringizda variant so'rashingiz mumkin. Takina xotin, Turkan xotin, Nodira begim. Takina xotin. Turkan xotindir balkim. Takina. Amir Temurning onasi variant bera olasizmi? Sizga variant beraman. Takina xotin, Turkan xotin, Nodira begim. Takina xotin, Turkan xotin, Nodira begim. Nodira begim emas. Keyin Turkan xotin u adashmasam Xorazm shohlar davridagi onalardan bo'lgan. Variantda bizda qolayotgani Takina xotin. Takina xotin. Turkan xotindir. Takina xotin. Ismim nima? Turkan xotinmi? Turkan xotin. Takina xotinmi? Yo'q. Nodira begimmi? Yo'q. Vaysidir balki. Yo'q. Variantlar berib bo'ldi, meni javob bering. Qaysi biri? Turkan xotin bo'lish. Yo'q. Yodimdan chiqib ketganlar. O'zlari bilan o'zlari kurashyapti hozir. Qaysi biri? Amir Temurning xotini Turkan xotin bo'lishi kerak. Turkan xotinmi? Shunday adashmasam.
Yoki takina xotin yoki turkon xotinda. Qaysi biri bittasi tanlangdi? Yo'q. Bularga variant bersam, bular menga qaytadan variant beryaptilar. Turkon xotin Jaloliddin Manguberdining onasimidi? Takina xotin bo'la qasin. Turkon xotin emas-a? Adashdim menimcha. Takina xotin. Takina xotin. Takina xotinmi, turkon xotinmi? Takina. Turkon xotin emasmi? Yo'q. Yaxshi. Amir Temurning onasi hozir ayollari Bibi xonim bo'lgan. O'zining haqiqiy ismi Muhammad Tarag'ay, onalarining ismi bilmadim lekin. Takina xotin, turkon xotin, Nodira begim, Uljan og'a. Qayta o'qing variantlaringiz bitta. Takina xotin, turkon xotin, Nodira begim, Uljay turk og'a. Turkon xotin bo'lsa kerak. Turkon xotinmi? Takina xotin emasmi? Madam. Keyingi savol. Sharq taronalar xalqaro musiqa festivali qaysi tarixiy shahrimizda o'tkaziladi? Samarqandda o'tkaziladi. Shahr Sabzdadir. Samarqandda. Shahr Sabz deylik yaxshi. Yo'q, Samarqandda o'tkaziladi. Siz adashyapmiz. Yo'q. Samarqand. Keyingi savol. Samarqandda. Samarqand. Buxoroda emasmi? Sharq taronalari. Samarqand. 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 Ha. Boshlab o'tkazilish boshlangan-ku. Samarqandda. Shahr Sabzda emas. Samarqandda, Shahr Sabzda. Samarqanddami, Shahr Sabzda? Buxorodami? Menimcha Samarqandda. Samarqandda, yaxshi. Samarqandda. Shahr Sabzdami, Samarqanddami? Samarqandda. Juda yaxshi. Samarqandda. Samarqandda. Shahr Sabzda. Shahr Sabzda. Shahr Sabzdami, Samarqanddami? Samarqandda. Shahr Sabzdadir. Yo'q, Samarqandda. Samarqandda. Shahr Sabzda. Shahr Sabzdami? Shahr Sabzda emasmi? Samarqandda shekilli. Variant bering. Samarqandda, Buxoroda, Toshkentda, Shahr Sabzda. Samarqand. Shu variantda qolasizmi? Xatodir. Yo'q, shunda qolaman. Yaxshi. Samarqand shahrida o'tkaziladi. Shahr Sabzdadir. Yo'q, Samarqand shahrida. Shahr Sabzda esa maqom festivali adashmasam 2018-yildan boshlab o'tkazilishini boshlagan. Ha, Sharq taronalari esa Samarqandda. Sharq taronalari Samarqandda. Adashmasam 2005-yildan boshlangan. Har 4 yilda bir martami, har 2,5 yildami bir marta? Har 2 yilda bir marta. Har 2 yilda bir marta. Shahr Sabzda esa maqom festivali o'tkaziladi. Juda ham yaxshi. Samarqand. Shahr Sabz emasmi? Samarqand. Aniqmi? Ha. Samarqand shahrida. Shahr Sabzda emasmi? Yo, Samarqandda. Buxoroda emasmi? Yo. Toshkentda o'tkazilar balki. Yo. Samarqanddami? Variant beraman. Samarqandda, Shahr Sabzda, Buxoroda, Toshkentda. Shahr Sabz bo'lsa kerak. Samarqand emasmi? Samarqand shahrida. Buxoroda emasmi? Yo'q, Samarqandda. Yaxshi. Yulduzlar jadvalini tuzgan buyuk ajdodimiz kim? Mirzo Ulug'bek. Aliqushchi emasmi? Mirzo Ulug'bek deb o'yladim ko'proq. Mirzo Ulug'bek. 1018-da yulduzni tuzgan Beruniy bobomiz 1029-da yulduzni o'rganganlar. Mirzo Ulug'bek. Mirzo Ulug'bekmi, Boburmi? Yulduzlar jadvali Mirzo Ulug'bek. Zahiriddin Muhammad Bobur emasmi? Yo'q, bilmadim. Bilmadim. Qaysi birda qolamiz? Mirzo Ulug'bekda. Mirzo Ulug'bek. Bobur. Yo'q, Bobur. Shoh va shoir. Yulduzlar jadvali Bek Mirzo Ulug'bek. Balki Boburdir. Yo'q. Mirzo Ulug'bek Ziji Jadidi Ko'ragoni asarini yozgan. Aslida yana bitta narsani aytib o'tishim mumkin. 1960-yilda edi adashmasam, biz 10-sinf jahon tarixida o'qigandik. Osmonni birinchi bo'lib oyga qadam qo'ygan Gagarin deb o'qiganmiz. Lekin aslida Mirzo Ulug'bek necha asrlar avval yer ostidan turib rasadxona qurib, hozirgi tilda aytganda observatoriya yaratib, o'sha 1018-da yulduzlarning joylashuvini, yerlashuvini o'rgangan
birinchi olim hisoblanadi O'zbekistonda emas, dunyodagi. Albatta. Ali Qushchi shogirdi sifatida bu jadval tuzishda ularga yordamlashgan, to'g'rimi? Albatta, yordamlashgan. O'rnat bering bunga. Ali Qushchi, Mirzo Ulug'bek, Bobur, Husayn Boyqaro. Ali Qush. Shunda qolaman. Mirzo Ulug'bek, Samarqandda rasadxonasi bor. Ali Qushchidir. Yo'q, Ali Qushchi asarda keltirilgan prosta shaxs. Ibn Sino'dir. Yordamchisi, yo'q. Mirzo Ulug'bek, yaxshi. Sizlardan Mirzo Ulug'bek. Ali Qushchi. Yo'q, Mirzo Ulug'bek. Ibn Sino. Yo'q, Mirzo Ulug'bek. Biruniy. Yo'q. Mirzo Ulug'bek. Ali Qushchi. Mirzo Ulug'bek. Ali Qushchi. Bunday emas, Mirzo Ulug'bek. Ibn Sino. Ibn Sino tib qonunlari asarining muallifi hisoblanadi. Yulduzlar jadvalini yozib tuzmagan. Yo'q. Mirzo Ulug'bek. Mirzo Ulug'bek mi, Ali Qushchi mi? Mirzo Ulug'bek. Ibn Sino. Ibn Sino. Yo'q. Yo'q. Yo'q, unaqa emas. Ibn Sino. Beruniy mi? Xo'p, keyingi savolga o'taman. Mirzo Ulug'bek edi. Mirzo Ulug'bek. Bobur emasmi? Yo'q. Mirzo Ulug'bek. Mirzo Ulug'bek. Amir Temur emasmi? Yo'q, yo'q, Mirzo Ulug'bek. Temur Malik Jaloliddin Manguberdiga kim bo'ladi? Variant beraman. Akasi, ukasi, safdoshi. Va nabirasi. Bilmayman. Variant berdim, bittasini tanlang. Yo'q. Temur Malik? Adashmasam, ikkalasi bitta davrda yashamagan shekilli. Temur Malik Jaloliddin Manguberdiga kim bo'ladi? Yo'q. Jaloliddin Manguberdini oldi Temur Malik deb o'tmagandingiz-da. Demak, o'shanda javobingiz hech kim bo'ladi. Temur Malik Jaloliddin Manguberdiga sarkarda. Anaqa. Ukasimi, akasimi, sarkardasimi? Sarkardasi. Akasidir. Yo'q. Temur Malik. Variant bering. Akasi, ukasi, sarkardasi, nabirasi. Nabirasidir. Nabirasimi? Aniqmi? Ha. Balki adashgandirsiz. Yo'q. Temur Malik Jaloliddin Manguberdiga. Nevarasim kel. Anaqa variant sotib olishingiz mumkin. Variant bering. Sotib olasiz. Qancha? Yaxshi. Tekin beramiz. Sizda imkoniyatlar bor chunki. Temur Malik Jaloliddin Manguberdiga kim bo'ladi? Nevarasi, qizining farzandi, safdoshi, do'sti. Nevarasi. Nevarasi? Mhm. Ya. Sarkardasi emasmi? Sarkardasimi, akasimi? Sarkardasi. Yaxshi. Temur Malik Jaloliddin Manguberdiga. Sizga variant beraman. Temur Malik Jaloliddin Manguberdiga kim bo'lgan degan savolimizga akasi bo'lgan, safdoshi bo'lgan, dushmani bo'lgan. Safdoshi bo'lgan, menimcha. Temur Malik. U anaqa-ku? Kim edi? Yozuvchi emasmi? Temur Malik. Yo'q, to'xtang. Temur Malik Jaloliddin Manguberdiga. Nevarasi bu? Sarkarda bo'ladi. Sarkarda qo'shinni sarkardasi bo'ladi, keyin Jaloliddin Manguberdiga ustozlik qilgan bo'ladi. Ukasi yoki akasi emasmi? Yo'q. Rostdan. Na, aniq javob. Sarkardasi bo'lgan shekilli. Ukasi yoki akasi emasmi? Yo'q. Safdoshi demoqchisiz? Sarkardasi. Shunaqa. Sarkardasi. Sarkardasimi yo akasimi? Yo'q, sarkardasi. Qondoshligi yo'q. Yo'q. Temur Malik? Jaloliddin Manguberdini sarkardasimidi? Do'stimidi? Sarkardasi, ukasi, nabirasi. Sarkardasi.
Temur Malik sarkardasi bo'ladi Jaloliddin Manguberdini. Akasi? Yo'q, akasi emas, Temur Malik sarkardasi. Nabirasidir. Yo'q, nabirasi emas. Jaloliddin Manguberdi nabira ko'rgulik uzoq umr ko'rmagan, 33 yoshidami vafot etib ketgan, qasddan o'ldirilgan. Kimlar tomonidan o'ldirilgan? Har xil manbalarda har xil keladi, lekin ko'chmanchi qabilalar. Ko'chmanchi qabilalar tomonidan deb aytiladi. Ustozi. Kimning ustozi? Jaloliddin Manguberdi ustozi bo'ladi, Temur Malik. Sarkardalardan biri ham bo'lgan-a? Ana ham ustozlik qilgan, ham yulduzlar man ha yulduzli tunlar asarda aytib o'tilishicha sarkardalardan biri bo'lganligi rost, lekin ko'plab yurishlarida ularga ustozlik qilganda, yurishlarini jadvallarini tuzib bergan. Juda ham yaxshi. Demak, badiiy asarlarni o'qish orqali ham biz tarixni o'rganishimiz mumkin ekan-a? Ha, albatta. Jayxun qaysi daryoning qadimgi nomi? Amudaryo. Sirdaryo emasmi? Yo'q, Amudaryo. Norin daryodir balki. Yo'q, nor o'zimizdan oqadi-yu, Amudaryo. Javobim. Amudaryo. Amudaryo. Jayxun Sirdaryomda, Amudaryo ekan. Jayxun Sayxun Sirdaryo. Uchta variant beraymi, ikkita variant beraymi? Bitta bering. Bitta variant bo'lmaydi. Amudaryo bo'ladi, ikkita variant bo'lsa ham. Uchta variant beraman mayli. Amudaryo, Sirdaryo, Norin daryo. Norin emas, lekin aniq. Xo'sh, Sayxun. Amudaryo menimcha. Jayxun qaysi daryoning qadimgi nomi? Amudaryo. Sirdaryo. Amudaryo. Sirdaryodir balki. Amudaryo. Sirdaryomidi? Sirdaryomi, Amudaryomi? Sirdaryo bo'laqasin. Mayli. Jayxun, Sayxun, Jayxun degan daryolarimiz bo'lgan, aynan. Jayxun Amudaryo bo'lishi kerak. Sirdaryomi, Amudaryo nima? Amudaryo. Fikrda qolasizmi? Amudaryo. Sirdaryonikidir balki. Bo'lishi mumkin. Amudaryoniki emas, Sirdaryoniki emas. Mayli, sizni chalqmayman. Amudaryo va Sirdaryo tanlang. Amudaryo bo'lib qolsin. Amudaryoni. Sirdaryoningdir balki. Yo'q, Amudaryoniki Jayxun. Sirdaryo. Yo'q, Amudaryoniki. Juda ham yaxshi. Sirdaryo. Boshqa variant berayotmaysiz, Sirdaryo. Variant bermayman. Yo'q. Bekor qildingiz lekin. Amudaryomi? Amudaryoni emas, Sirdaryoni. Sirdaryomi? Bilmayman, men ham bilmayman. Amudaryoni emas, Sirdaryoni emas. Amudaryo. Jayxun, Amudaryo? Amudaryomi, Sirdaryomi? Amudaryo. Qayerda qolasizmi? Ha. Sirdaryo. Sirdaryoning qadimgi nomi Jayxunmi? Variant berib ko'raymi? Sirdaryo, Amudaryo. Variant berib javob berdi. Amudaryo. Sirdaryo emasmi? Mayli, bitta fikrda qoling. Amudaryo. Amudaryo. Yaxshi. Bunga ham variant bering. Amudaryo, Sirdaryo, Norin daryo, Qashqadaryo. Amudaryo. Sirdaryodir balki. Amudaryo. Jayxun Amudaryoning qadimgi nomi, Amudaryoning yana qadimgi nomi miloddan avvalgi asrlarda Oks deb atalgan. Yaksar desa Sirdaryoning qadimgi nomi. Siz tarixchimisiz? Yo'q, tarixchi emasman. Ona tili adabiyot yo'nalishida o'qiyman, lekin tarixga, uzumuma hamma fanlarga qiziqaman. Sirdaryo. Sirdaryonimi, Amudaryonimi? Jayxun. Amudaryo. Sirdaryo emasmi? Yo'q, Amudaryo. Sirdaryodir balki. Yo'q, Amudaryo. Jayxun Oks. Oks qayerda Sirdaryoni? U juda qadimgi nomi, Amudaryo. Kimning davrida Oks deb atalgan? Kimning davrida? Shu eski juda 12-13 asrlarda shunday atalgan. Aleksandr Makedonskiy Oks daryosidan kechib o'tganmi yo Jayxundan kechib o'tganmi? Makedonskiy daryodan o'tganmi? O'sha ma'lumot juda o'ylanib qoldim hozir. Qiziq-a lekin, bu dunyo tarixi.
Doğru. Anca buldu da abitrent bazamdan anca uzaklaşıp koyayım. Asa ham ona tülü yazısın bu yanlığı gücün. Mendeyse cüdeyem anca buldu, cüdeyem köp buldu. Sizden hem köp köp gitti bu sahadan uzaklaşganım gel. Lekin sizga o'xshagan tarix o'qigan, tarixga qiziqadigan yoshlar bilan suhbatlash jarayonida ko'p narsalarni men va bizning tomoshabinlar birgalikda o'rganib olyapmiz. Tug'ilgan joyingiz tarixini bilasizmi? Aha. Bilaman. Qayerda tug'ilgansiz? Farg'ona viloyati, O'zbekiston tumanida. Qaysi qishloqda? Uchbo'lak. Nega Uchbo'loq deb nomlangan? Uchbo'lak deb nomlanishiga sabab. Uchbo'lakmi? Uchbo'lak. Uchbo'loq deb eshitibman. Uchbo'lak. Nega Uchbo'lak? Qadimda uchta aka-uka yashagan ekan, Bo'ron, Qiron, Tiron. Ular o'sha biz o'sha mahallaga kelib, yashab, oila qurib, o'zlarini ishini davom ettirib ketganligi uchun o'shandan Uchbo'lak, ya'ni uchta bo'lakka bo'linib ketgan aka-ukalar deb shunaqa nom qo'yishgan. Bu aka-ukalar qayerlik bo'lgan? O'sha qayerdandir kelganda. Ismlarini bilarkansiz? Ha. Bo'ron, Qiron, Tiron, Turon. Ular keyin o'sha qishloqda yashash bo'linishganmi yoki boshqa joyga ketib qolishganmi? Yo'q, o'sha yerda. Shu alohida-alohida yashashgani. Bo'lgan joyim tarixini. Menimcha unchalik emas. Nimaga tug'ilgan joyingiz tarixini bilasmi desam, atrofda yuradigan talabalar bari mana bunaqa javob beryapti. Viloyatmi? So'ramang savol deganda. Qayerda tug'ilgansiz? Jizzax viloyatida. Jizzax. Bugünkü ko'rsatuvimiz ishtirokchilarining ko'pchiligi Jizzaxdan ekan. Jizzaxning qaysi tumani, qaysi qishlog'i? G'allaorol tumani. Ular ham G'allaoroldan ekan. Qaysi qishloq? Ikkinchi qayliq qishlog'i. Ikkinchi qayliq? Qangli. Ikkinchi qayliq deb eshitibman. Qang? Qangli. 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 Ikkinchi nega unaqa nomlangan? Bilmadim endi. Bilasizmi, bu savol nega beramiz ishtirokchilarimizga? O'zbekistonda juda ham ko'p joy nomlari bor va bu nomlarni ko'pchilik bilmaydi. Ko'pchilik eshitgan, eshitib uning mazmunini, ma'nosini, nega unaqa nomlanganligini ko'pchilik tushunmaydi. Ishtirokchilarimiz orqali buni biz tomoshabinlarga o'sha joy nomlarini tanishtirib borishga harakat qilyapmiz. Siz mana shu tug'ilgan joyingiz tarix haqida ma'lumot bersangiz, biz uchun ham, tomoshabinlar uchun ham manfaatli bo'lardi. Demak, bir o'ylab ko'ringchi, kimdandir so'rab ko'rgandirsiz balkim qiziqib, nega bizni qishloq bunaqa nomlangan deb. G'allaorolda lekin Sohibqiron darvozasi bor. Amir Temur g'ori. Amir Temur g'ori G'allaoroldami? G'allaorolda bor. Sohibqiron darvozasi deyiladi hozir. O'sha yerda. Amir Temur g'ori. Jizzaxda emas menimcha. Jizzaxda bor. Xo'p, siz tug'ilgan joyingiz haqida gapiring. Tug'ilgan joyim haqida. Bilmadim, bunaqa joylar Samarqandda ham bor, boshqa yo'q. Qishlog'ingiz nega unaqa nomlanganligi haqida qiziqib ko'rmagansizmi? Bilmayman. Keyingi safar so'rasam javob bera olasiz? Kimdan so'rab kelasiz? Otamdan. Nima bu? Tug'ilgan joyingizni ayting. Qashqadaryo. Qayerda? Qaysi tumanida, qaysi qishlog'ida? Kitob, Beshkaltak qishlog'i. Beshkaltak. Beshkaltak qishlog'i. Juda ajoyib nomlardan biri. Beshkaltak. Nega Beshkaltak deb nomlangan? O'sha bobolarimizdan eshitishimizcha bizda qabriston bo'lgan. O'sha qabristonda 5 ta kaltak aylana shaklda qurilgan, qo'yilgan uchun o'sha 5 kaltak, ya'ni 5 ta tayoq bo'lgan uchun shunaqa nomlab ketishgan deb aytishgan bizga. Qabristonda kaltak tayoq nima qiladi? Endi bilmadim. Kimdir 5 ta tayoqni qo'yib ketganmi qabristonga? O'sha suqilgan bo'lganda yerga dumaloq shaklda 5 ta. Sababini hech kim bilmagan. Yani balki sabab shudur. Jag ko'p emas. Jizzaxda tug'ilganman. Jizzax viloyati. Qaysi tumani, qaysi qishloq? G'allaorol tumanida. Qaysi qishloq? Obis qishlog'ida. Obis? G'allaoroldan ekan bular ham. Nega Obis deb nomlangan? Nom tarixingizga qiziq. Oldin juda katta hofiz odam o'tgan. O'shaning uchun hofiz qishloq deb, hofiz deb fonetik tarzda Obis qishlog'iga aylanib ketgan. Hofiz, keyinchalik Ofiz. Ofiz, Obis, hozir ko'rinishi Obis ko'rinishiga kelgan. Obis, hujjatlarda ham Obis deb keltiriladi. Aha, shunday keltiriladi. Aynan u kim bo'lganligini bilmaysiz, qaysi hofiz bo'lganligini bilmaysiz. U haqida uncha ma'lumotim yo'q. Tug'ilgan joyim tarixini Buxoro shahridimi?
Buxoroning qaysi tumani, qaysi qishloqda yoki shaharchasida tug'ilgansiz? Men Buxoro viloyati Qorako'l tumanini Jig'ach qishlog'ida yashayman hozir. U yog'ining tarixi juda ham boshqacha. Jig'ach qishlog'i. Jig'achi? Jig'achi deb eshitganman. Xo'p, sizdan eshitilgan, nega bunaqa nomlangan bu so'zning ma'nosi nima? Bu so'zning ma'nosi asli kelib chiqishi, ular jig'at qadimdan bobolarimiz jig'at o'qish bilan shug'ullanishganligi tufayli jig'atchi bo'lib qolib ketgan nomi. Jig'at o'qish bilan shug'ullangan. Jig'a nima o'zi? Qamishlardan, mana bu bilasiz, qadim zamonlarda qamishlardan to'qilib, har xil katta matolar, kanopga o'xshagan narsalar to'qilib, uyalar uy qilib qo'yishgan. U buyra deb ataladimi? Ha, buyra desa. Toshkentda buyra deyishadi, menimcha shu narsa. Ha, buyra demak, Buxoroda jig'a, jig'a. Jig'a deb ataladi va jig'achi qishlog'i deb nomlangan. Hozir ham o'sha ish bilan shug'ullanadiganlar bormi? Yo'q, hozir unaqa ishlar qolib ketgan. Hech kim qilmaydi. Yo'q, hozir unaqa jig'a ham o'smaydi qishlog'imizda zamonaviylashgancha. Namangan viloyati. Qaysi tuman, qaysi qishloqda? Tumanida, Xizrobod qishlog'ida tug'ilganman. Nega Xizrobod deb nomlangan? Nomlanish tarixini aytib bering. Nomlanish tarixini endi bobolarimizdan eshitganmiz. Asosan Xizr buva, Xizr bobomiz bor. Shu nazar solgan joy, ya'ni obod go'sha deyilgancha Xizrobod deb nomlangan deb aytishadi. Aniq bir nima uchun Xizrobod deyilgani bilmayman lekin. Yaxshi, rahmat. Siz qayerda tug'ilgansiz? Namanganda, Chust tumani Olmos qishlog'ida tug'ilganman. Olmos qishlog'ida. Olmos qishlog'ida oldingi sonlarda, oldingi bizning efirimizda boshqa ishtirok etgan ishtirokchimiz ham tug'ilgan ekanlar va aytib bergandilar. Qani siz qanchalik bilasiz? Nega Olmos deb nomlangan? Olmos bu oldin o'sha qadimda Iskandar Zulqarnayn xuddi o'sha joyga borgan bo'ladi, qilich qolib ketgan bo'ladi, lekin u yerli aholi o qilichini olmagan bo'ladi. Shundan kelib olmagan, ya'ni Olmos degan nom bilan qolib ketgan bo'ladi. Birovning narsasiga tegmaydi, deb-mi? Ha, shunaqa. Yaxshi. Bilasizmi, oldingi safar o'sha ham qishlog'ingiz boshqa buyum aytgan, qilich demaganda adashmasam. Bilmayman, nimadir qolib ketgan, lekin mana shu mazmun, demak, o'sha joyda yashaydigan aholi qolib ketgan narsaga tegmaganligi uchun o'sha joyni Olmos deb nomlangan. Keyinchalik bu olmaydi deb nomlangan, keyinchalik Olmos bo'lib ketgan deb tushuntirib bergandilar. Siz ham shunaqa tushuntirdingiz. Ishtirok uchun rahmat, o'quvchilarga omad, sog' bo'linglar. Men Xorazm viloyati Urganch tumanida tug'ilganman. Urganch tumani Qorovul qishlog'i, lekin hozirgi paytda Urganch tumani G'oybu qishlog'ida yashaymiz. O'sha ikkala qishloqning nomlanish tarixi haqida gapirib bering. Xo'p, G'oybu qishlog'ini nomlanish tarixida gapiradigan bo'lsam, G'oybu bu hozirgi kunga kelib qisqartirilgan nomi bo'lib qolgan. Tarixda o'qishimiz bo'yicha bilamizki, o'sha Mo'g'ullar bostirib kelgan, Xorazm shohlar davlatiga ham bostirib kelgan. O'shanda Chingizxon Xivaga bostirib kelgan paytida Xivada yashaydigan ma'lum bir mahalla g'oyib bo'lib qoladi birdaniga. Keyin ular o'zi aslida o'sha ko'katlar tayyorlaydigan, ya'ni ko'katlar ekib, ko'katlar yetishtiradigan mahalla bo'ladi. O'sha mahalla birdaniga g'oyib bo'lib qoladi. Keyin hozirgi G'oybu qishlog'iga ko'chib kelishadi. Keyin ular boshqa aholi tomonidan g'oyibdan paydo bo'lgan, ya'ni G'oybu degan nomni olishadi. Hozirda ham G'oybu qishlog'i Xorazmdagi mashhur qishloqlardan hisoblanadi. Chunki G'oybu ko'katlarni yurti bu degan bir qandaydir bir o'ziga xos naql yuradi. Ha, latifa. Juda ham yaxshi. Demak, G'oybu qishlog'i haqida bilib oldik. Xorazmga, Urganchga borsak va G'oybu qishlog'iga o'tib qoladigan bo'lsak, ko'kat olgani masalan, demak, bu qishloqning nomlanish tarixi g'oyibdan paydo bo'lgan degan ma'noni anglatar ekan. Surxondaryon Sherobodida, lekin tarixini qaysi qishlog'ida? Bilmayman. G'orin Gilambob mahallasi. Qaysi? G'orin Gilambob mahallasi. G'orin. G'orin Gilambob. G'orin Gilambob, to'g'ri aytdimmi? Nega unaqa nomlangan? Bilmadim. Qiziqib ko'rmaganman tarixiga. Hamma savollarimizga to'g'ri javob berib, endi o'zlarining tug'ilgan joylarini nomini tarixini so'rasak, javob bera olmayaptilar. Endi qiziq savol ko'rasiz. Yaxshi, keyingi savol so'ragan javob berasiz? Albatta. Men joyim tarixini. Siz qayerda tug'ilgansiz? Jizzaxda. Jizzaxning qayerida? Qallarol. Qallarol qaysi qishloq, qaysi mahalla? Abdukarim shaharchasi. Abdukarim shaharchasi.
Guliston qishloq fuqarolari yig'ini. Guliston qishloq fuqarolari yig'ini. Nega Abdukarim shaharchasi deb nomlanadi? Bu tarixiy shaxsmi yoki tarixiy shaxs o'sha nima deyiladi? Qabristonga ham Abdukarim qabriston deb nom berilgan. O'sha odamning ismi berilgan. Aytib berishgan tanaqasini, tarixini. Ular kim bo'lgan? Menimcha o'sha qishloqda anaqa oqsoqolmi? Birinchi oqsoqolmi? O'shanaqa bo'lgan deb eshitgandim. O'sha qishloqda qanaqadir biron bir yaxshi ishlar bo'lsa, o'shanaqa qilishga yordam bergan o'shanaqa inson deb eshitgandim. Yo'q, to'g'risi. Lekin Begobod tumanida tug'ilganman. Bizning asli qaysi tumanda? Bekobod tumani, Toshkent viloyatidan. Bekobod qaysi qishlog'i? Bog' Shamol qishloq. Bog' Shamol. Bekobod tumani. Bog' Shamol qishlog'i. Nega Bog' Shamol deb nomlanganligini? Lekin biz tomonda bog'lar juda ham ko'p bo'lgan. Ham Bekobod shamoli bor, ya'ni nima desam bo'ladi. Ham bog' ham shamol ko'p bo'lgani uchun balki Bog' Shamol deb atalgandir. Siz sohangizdan kelib chiqib, mana to'g'rilab qo'ydingizmi deyman-da? Shunday. Asmoz bilaman. Qayerda tug'ilgansiz? Surxondaryo viloyati Denov tumanida tug'ilganman. Qaysi qishloq? Dehnov bo'lgan o'zi. Denov o'zi qishloq bo'lgan. Denov tumanmi? Denov tumanini endi Oltinsoy qishlog'ida tug'ilganman. Endi nimasini aytib berishim kerak sizga? Denov nima yoki? Denovni va qishlog'ingizning nomlanish tarixini. Denov nega unaqa Denov deb nomlangan? Oltinsoy nega Oltinsoy deb nomlangan? Denov o'zi qadimdan o'sha Dehnov degan nom bo'lgan, fors tojik nomidan kelib chiqqan. Ma'nosi nima? Bu ikkita nav, ya'ni suvni oqib chiqadigan tomonini ikkita tomondan tushib turadigan joyi deb ataladi. Ba'zi bir tarixiy shaxslarda esa Dehnov degan qishloq joy nomi bo'lgan, azaldan o'zi o'sha joy nomidan qolib ketgan. Ya'ni Amir Temurlarning davridanmidi, o'sha davrlarda. Oltinsoyga keladigan bo'lsak, Oltinsoyni Vaxshivor qishlog'ida tug'ilganman o'zi. Vaxshivor qishlog'i. Vaxshivor endi kishini nomi deb berilgan asosan tarixda. Vaxshinvor degan sarkarda jangchi kishi bo'lgan, o'sha kishining nomiga qo'yilib ketgan Vaxshivor. Tarixiy joy ham bormi u yerda? Bor. Surxondaryodami? Yo'q, aynan o'sha qishloqda. Bor. Sufoliyor ziyoratgohi bor. Har yili unga sayohatchilar ko'p borishadi. O'zi Sufoliyor ijodkor shaxs bo'lgan. Unchalik emas. Hamma savol bersam unchalik emas edi. Oson savol, lekin eng oson savol bu. Chunki kim o'zini tug'ilgan joyini bilmasligi mumkin? Yo'q, matematikada o'qiyman-da, adabiyotdan berdiz. Yo'q, qiyin savol emas, adabiyot emas bu. Mana qarang. Siz qayerda tug'ilgansiz? Namanganda. Qaysi tuman, qaysi qishloqda? Uch tumani. Uch tumani, qaysi qishloq? Qo'chabod. Nega Qo'chabod deb nomlangan deyman? Siz matematikadan so'rang deysiz keyin. Bu xato bo'ladi. Nega Uychi tumani deb nomlangan? Uychi deb nomlangan. Bilmadim bunisini ham. Bilmayman. Keyingi safar so'rasam bilasizmi? Bilib kelaman. Namangan viloyatining Uychi tumani nega Uychi deb nomlanganligini ishtirokchimizdan keyingi safar so'raymiz. Matematiklar biladigan savol emas bu. Hamma bilish kerak bo'lgan savol. Axir tug'ilgan joyimizni otamizdan, onamizdan, akamizdan, opamizdan so'rab ko'rishimiz kerak, to'g'rimi? Jizzax viloyatida tug'ilganman. Jizzax viloyatining qaysi tumani, qaysi qishlog'ida? Jizzax viloyati Zarbdor tumanidan. Tarixini unchalik bilmayman. Nega Zarbdor tumani deb nomlangan? Zarbdor. Bilmadim, aholisi juda ham, nima desam bo'ladi. Jaydari xalqimizda biziki. Zarbdorni. Ha. Shuning uchun deb o'ylaysizmi? Shunaqa. Lekin kimdandir aniq ma'lumotni so'rab olmagansiz, to'g'rimi? Yo'q, bizni tumanimiz haqida aniq ma'lumotlar kitoblarda keltirilmaganda, o'zim ham Google'dan qiziqib izlashtirib ko'rganman, no chiqmagan. Yo'q, kitoblardan emas, o'zingizdan kattalardan so'rab ko'rishingiz kerak edi bu haqda. Nega bizning qishloq bunaqa nomlanadi, tumanimiz nega bunaqa nomlanadi? Chunki kattalar biladi-da, Jizzax viloyati tashkil topgani ko'p bo'lmadi. Nechinchi yilda tashkil topgan? 1973 yilda tashkil topgan Jizzax viloyati. Va uncha ko'p muddat bo'lmadi va o'sha davrlarda yashagan bobolarimiz, otalarimizdan so'rab ko'rsak, ular albatta tumanlar nega bunaqa nomlanganligini bilishadi. Ulardan so'rab ko'rishingizdan tavsiya qilib qolardim va keyingi safar so'raganda aniq javobni sizdan kutaman. Xo'p. Xo'p, men bilaman. Qayerda tug'ilgansiz?
İlliqqal'ydı. Qoraqalpog'iston Respublikası İlliqqal'a tumani qaysi ovulda? Ovulmas. Navoiy fuqarolar yig'ini. Navoiy fuqarolar yig'ini to'g'risiz. Nega İlliqqal'a deb nomlangan tumaningiz? U yerda durosa qala ko'pda, tarixiy qalalar ko'p. Tarixiy qalalar ko'p bo'lgani uchun İlliqqal'a deb nomlangan. U qalalardan qaysi birini bilasiz? Bizga ma'lumot bera olishingiz mumkin. Misol uchun o'zimizni ham mahallamizni boshida bor, Guldursun degan. Guldursun qala. Men bu qala haqida ko'rsatib tayyorlaganman. Xo'sh, bu qala tarixi haqida ma'lumot beringchi bizga. O'sha malika nomiga qo'yilgan deyshadi. Guldursun qala sizlarga yaqinmi? Mahallamizni boshida. Ha, bu malika nima ishlar qilgan, nega unaqa deb nomlangan? Bilaman ularni. Bering. Bizga qiziqdi, chunki tomoshabinlarimiz uchun qiziq. Biz har safar ishtirokchilarimizdan tug'ilgan joyini tarixini so'raymiz, chunki O'zbekistondagi tarixiy joylar juda ko'p va ular haqida siz orqali tomoshabinlar ham ma'lumotga ega bo'lishlari uchun so'raymiz. Qani javob beringchi, nega Guldursun qala deb nomlangan? Shu o'sha qiz ismiga Guldursun qala deb. Qiz malika bo'lgan, to'g'rimi? Malika ismiga. Va u nima ish qilgan? Na, otasiga xiyonat qilgan. Bir yigitni yaxshi ko'rib qolib, o'sha bilan qochib ketadimi? Ha. O'sha qochib ketgandan keyin o'sha yigitga darvozalarni ochib beradimi shunaqa. Bir hukmdorni yoqtirib qoladi va darvozalarni ochib beradi. O'sha hukmdor bosib oladi keyin bularning qalasini, to'g'rimi? Keyin uning taqdiri nima kecha Guldursunning? Otanga vafo qilmagan, menga vafo qilmaysan deb u qizni malikani ham qanaqadir jazolab o'ldiribdi. Qandir o'ldiribdi. Juda ham qiziq tarixga ega bo'lgan joylar bor yurtimizda. Ulardan biri haqida hozir bizga ma'lumot berishdi. Tarixni bilmasdan turib kelajakni oydin ko'rib bo'lmaydi. O'tmishimiz va o'tmishingizga nazar soling. O'zbekiston tarixi telekanalini ko'rishda davom eting. Zero biz siz uchun harakatdamiz. Xayr, salomat bo'ling.